Hammaga salom, sizlar bilan Frostblade. Bugungi videoda gapirib video olishga qaror qildim. Hech bunday o'ylab qarasam, hech qaysi videomda gapirmas ekanman. Bugun gapirib video olaman. Biroz hayajon bo'lishi mumkin, sababi hech so'zlab, ya'ni gapirib video olmaganman. Buni o'ldiramiz. Shu tariqa, xullas, bugungi videoda biz Skywars o'yinidamiz. Bedwars bo'lishi mumkin, Bedwars bo'lishi mumkin edi, lekin Bedwarsga uncha qiziqmayman. Man uchun Skywars yaxshiroq. Hozirgi navbatda bizga blok kerak bo'ladi, sababi Skywarsda blok juda ham kerakli narsa, ya'ni u oroldan bu orolga o'tgani. Bilasizlarki, Skywarsda orollar, Skywarsda worlddan, ya'ni dunyo orollardan tashkil topgan. O, kim bu bo'ldi? Bu kim bo'ldi demoqchi edim, adashib ketdim, yaxshi. Eplay olamiz deb umid qilaman. Yaxshi bo'ldi. Bilasizlarki, Skywarsda bu orollardan tashkil topgan Skywars, shu sababli ham bizga ko'proq bloklar kerak bo'ladi. O'zi qilichimiz yaxshi ekan, qilichimiz almazniy qilich, lekin mana teksturada ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Hop, buni ham o'ldiramiz. Yaxshi bor. Hop, bu kim bo'ldi? O, yaxshi o'ynaydiganga o'xshaydi-ku. Yo'q, eplolmadi. Hop, nimadir deb turishim kerak, lekin gap topolmayapman, to'g'risi. Manga qolsa jimlikda o'ynardim, sababi menga gapirmasdan video olish qulayroq, lekin baribir gapirib ham video olish kerak, o'zdan tushunasizlar. Oh. Shaylanib ketyapti tilim. Hop, buni komanda urib tushiramiz, juda ham oson o'lja. Hop, endi bu yerga o'tamiz, bu yerga TNT tashlashimiz kerak va mana shu yerga o'zimiz o'tib olib, jin o'zim. Yaxshi. Keyingi o'yin, bundan oldingi o'yinda to'satdan tushib ketdim, yaxshi. Ko'p odam yo'q ekan bu zalda, 5 kishi, 5 kishi. Nazarimda bu tezroq tugaydi. Bizga blok kerak, hoziroq blok va qilich yaxshi. Hozir uni oroliga o'tib olamizda, uni o'ldirib va keyin boshqalariga navbat keladi. Mana bu yerda ekan. Yaxshi. Qiziq. Qanday qilib uni joni bunchalar kam bo'lishi mumkin? Sababi 2 marta urganimdayoq u o'lib qoldi. Keraksiz narsalar tashlab yuboramiz. Bular bizga umuman kerak emas. Bu ham kerak emas, bu ham, bu kerak va TNTni ham olib olishimiz kerak. Bular kerakli narsalar. Hamma ortidan boramiz. Ha, shunday yaxshi. Buni ortidan boramiz. Qochma. Urgandan keyin meni urganimdan so'ng meni ham urgani keladi deb o'ylagandim, lekin ketyapti. G'alati. Hop. Bu yerda 2 kishi, 3 kishi bor. Bunisini o'ldiramiz avval, keyin ana ikkalasini. Hop, bir kishi qolibdi. Bu narigini o'ldirib qo'yibdi, yaxshi. Bu bizga osonroq bo'ladi. Hop, yaxshi. Tamom. Ha. Biz yutdik. Buning uchun bizga pul ham berdi. Hop, do'stlar, video tamom. Hammaga xayr, ko'rishguncha.